Salom hammaga, ko'pchilikka Salom hammaga qiziq bo'lgan dastavkada ishlab Yevropada qancha pul topsa bo'lishini ozgincha intervyu qilib, bu soha bo'yicha professional insondan intervyu olamiz, suhbat olamiz, ya'ni. Men o'zim ham ishlaganman, profilda ko'rsanglar bo'ladi albatta, lekin bu sohada hozir ham ishlab keladigan ukamiz bor. Otabek dastavkada Yevropada ishlab qancha pul qilsa bo'ladi va kuniga qancha soat ishlaysiz, haftaga bu qancha primerna bo'lishi mumkin? Kuniga 9-10 soat ishlayman, velosipedda. Va haftasiga 10 mingdan 15 minggacha ishlayman, yaxshi bo'lsa. Agar provangiz bo'lsa, agar mashinada qilsangiz dastavka 15 mingdan 20 minggacha haftasida topsangiz bo'ladi. Ha, ancha yaxshi ekan. Где-то haftasiga 15 ming 20 ming deyapti. Bu dollarda $1000 bo'ladi. Agar oyiga hisoblaydigan bo'lsa, 2,5 ming o'rtacha dollarda chiqar ekan. Shunaqami? Ha, bo'ldi. Xullas kanom, sizlarga shunaqa qiziqarli savollar bo'lsa, yozib qoldiringlar va biz har xil sohalar bo'yicha intervyular olib, shu sohani mutaxassislari bilan video ishlab chiqaramiz va kuninglar yaxshi o'tsin, o'zinglarni ehtiyot qilinglar.